ko'cha kelin. Jiyanimga o'ylanmoqchi bo'lgan yigitsanmisan, mujik? Dabrosanga o'tir, bir bafurcha gaplashaylik, ajizli, shu gatsa qilmay o'tir. Qaysi duq bilan kelding bu ostonaga? Duqing vagonmi? Yo'qosan menga bola. Yo'q, yaxshiyatda keldim, jiyanizga uylanmoqchi edim. Paryadishni bola ekansan. Qoshingni mo'ylab qo'yib olaman, xafa qilsang. Baxtli bo'llaring, kasal bo'lma. Tog'asidan dabro. Brachga uylanish qalay ekan? Ha, yaxshi ekan. Ana bir oyga deb qarz oluvdingiz-ku, 1 yil bo'lib ketdi. Shuni qachon qaytarasiz? Brachga, olasan-da o'sha pulingni nujdadamisan hozir? Извиняйка, sizlarni непонятный situatsiyalarga men bitta stupidsa qilib, пресниga xolavomman-da. Pul tushib qolishi bilan qaytaraman. Siz slovarni zapasingizga qaraganda yarmi vozdux bola ekansiz, yoki pustoslovmisiz? Yo'q, bugun kechgacha qaytaraman. Gaplaringizga действий kutib qolamiz. Srok 7:00 gacha, tushunarli? Xotin. Bemalol topganingizni bersangiz ham bo'laveradi. Srok qo'ydi-yu, xos topib kelaman. Qani bunaqa ko'cha gaplarni qayerdan o'rgangansan? Tog'am ko'chani odamlarida uyda gaplashganda o'rganib qolman. Ha, tog'lar bilan gaplashganman, suhbat yomon bo'lgan. Oling, chefir damladim. Ha? Choy demoqchi edim, choy. Oling. O, meni yo'lim kelib urishingni qaraga. Okey, ko'rmay qoldim. Uzuming bor. O'zim qilib beraman mashinani. Yo'q, qilib bermaysan, yangi kobalt olib berasan menga. Voy, chujoy. Sen qaysi mahallada yurganingni bilmaysanmi? Menimga kelib o'zingdan o'zing shu gatsa qilib qilib beraman deb o'tdilar-yu. Yo'q, keni qilib bersalar bo'ldi. Naprigatsiya qilmagan hozir xo'jayinim bilan o'tirib bu situatsiyani по полочкам разъяснять qilamiz. Yo'q, ayb menda ekan, bu yo'lda yurganim, mashinamni o'zim qilib olaman. Sizlarning aybinglar yo'q. Voy, счастливый пути, добро, kasal bo'lmagin. Xotin? Bu xotinni so'kman bo'lmaydi. So'ksang, so'rab oladi. Kechirasiz. Musofirman. Yonimda bir tiyin pul qolmadi. Shu tillarni 500 mingga olib qolinglar. Biletimni puli bo'lsa bo'ldi. Olib qolamiz bo'ldi. Ustoz, pulaga ishonmang. Bular vokzallarda mashta ish qilishadi. Sigarlar qallobligi-ku. Mana qallobligim oldi, bularga puflar. Olib qolaman, faqat so'm yo'q, qog'oz beraman. Do'ldim. Bo'ldi, momoyo masliga izdachiga 700 ming so'm beraman. Rahmat. Aytdim, aldi dedim. Bu tillamas ekan, bu soxta ekan-ku. Endi mana buni soxtani bilaman. Ot var meni. Men bergan 100 dollar ham soxta edi. Zato uni menga qaytargan 700 ming so'mi haqiqiy. Qochim bo'ldi? Farshidkami? O'g'rini qaroq churdi-yu. Ustozim, sizda jabr ko'rmagan odam qoldimi o'zi? Qilyapsiz hali, yurgan. Bahoke. Labbi aka, ustozim Bahoka abetdan keyin keladi. Men shogirdlarman. Nima xizmat? Abetdan keyin keladilar. Qoravay. Jabr ko'rmaganlardan bittasi mana mashina bo'ladi. Qarab tur. Ukajonim, ikkita yangi balon kerak edi. Yo'q, aka, ustozim ruxsatlarsiz balon sota olmaymanmi? Ukajonim, 200 dollar beraman. Orada leviya qilib turish kerak. Ha, quru oyligi boyib ketib bo'lmaydi odam. Ustozingga aytmayman, xabar topmaydi. 100 dollarga risk qilsa bo'ladi. Bagajdochi ikkita yangisidan ort beraman. Ustoz bozorda 200 dollarga 4 ta balon beradi-ku. Ahmoq, men ham bilaman, o'zi ustozdan 200 dollar qarzim bor edi. Qarab bir telefon qilaman ustoziga. Alo. 200 dollar qarzingni qachon berasan? Ha, hali shogirdingga berib ketdim-ku. Oldingdanmi shogirding? Eshitib turibman. Ukajonim, hali senga 200 dollar berib ketdimmi yo beradimmi? Yo'q, berdingiz. O'sha 200 dollar ustozingga berib qo'ygan qarzim bor edi. Bir vaqtliroq aytmaysanmi? Ikkita balonni bilib qolmasalar bo'ldi. Ustozga xiyonat qilib yeb qo'ydi. Biz bir-birimizdan sotmaymiz. Hech qachon. Men seni Malikadagi J2, ya'ni Mars Mobile do'koniga olib kelganman. Aytganini qilib tursang, telefonli bo'lib qolasan. Yurgan. Shundoq do'konga kirish bilan chap qo'lingda mana shu polomkan kutib oladi. Hozir hammasini o'zi tushuntirib beradi. Okey, bizning Mars Mobile do'konimizda iPhone 11 dan 17 gacha istalgan telefoninglarni boshlang'ich to'lovsiz 12 ta viloyatga chiqarib beramiz. Xolasanglar studentlarga ham chiqarib beramiz. Sizlarga qanaqa telefon ko'rsating? 17 ni silver rangidan bormi? Hozir beraman. Sizdan telefon olsanglar, chexol, zaryadnik, stiker hamma narsasini qo'shib beramiz. Olamiz, faqat bugun emas, ertaga kelamiz, bo'ptimi? Telefon olmadinglar mayli. Bitta fokus ko'rib ketinglar. Hamma 17. Buni shuncha yengga tiqaman. Siznikidan olib chiqib kelaman.
Davomini ko'ramizmi? Davomi shart emas. Mana davomi. Yo'q. Do'st bir-birimizni sotmaymiz deb kelishdik-ku. Dunyoda ikkita narsaga ishonmagin shogird. Bittasi Neysan Tormoziga, ikkinchisi ustozingga. Hafta ham tugadi. Ertaga yakshanba, obedgacha uxlab dam olaman. Hey, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Voy, to'xtab turinglar, son nechi bo'ldi o'zi? Ay, endi 7 bo'pti-ku. Ay, bog'chaga borgan kuni turg'izib bo'lmaydi sizlarni, yotasanlar. Ay, yakshanba bo'ldi deguncha, voqli turib olib, uyqimni ham dabdala qilasanlar. Ay, shu bolalarga qarasang bo'ladi-ku, yakshanba kuni dam olmoqchi edi. Bola ham sizni sog'ingan, boshqa payt ishda bo'lasiz. Bo'pti, choyni ham ichib bo'ldim. Obedga chuqurlayman, bezovta qilmalaring meni. Voy, nega uxlaysiz? Bilasizmi, men sizni 2 haftadan beri kutaman oddiy hissi. Pardalarni yechib bering, yuvishim kerak. Ey, onasini misan? Sizni qo'shni chaqiryapti. Ishtalaydi o'rmadingmi? Qanaqasiga? Bugun yakshanba-ku. Keling qo'shni. Qo'shni bir mashina ichilarga bo'lib olib kelgan, shuni tushirishib yuboring. Kechirasiz, bugun mana dam olgan kunim edi. Bilaman, shuni mo'ljallab yakshanbaga chaqirganmi? Erta ishga ketib qolasiz-da. Rahmat, meni rosa o'ylabsiz. Yuring bo'pti. O'tay, ataka olsa. Ha, qo'shnigida bir zil shilagi bilan uchirdik. Kirib bir dam oling dedi. Birov ish buyursa, chop borasanlar. O'zingning ishing chala bo'lib yotadi. Bir kun daminda bir foydang tegsa uyga, lapatka olib ko'chaga chiqqin. Ishxonam charchamasdim. Assalomu alaykum Qobil aka. Yaxshi, O'rtoq ha. ketdi choyxonaga. Bo'ldi, ozgina ishim qoldi. Shuni yuz qo'lim yuvib chiqib ketamiz. Qanaqa choyxona ish tiqilyapti, choyxonaga bormaydi. Qo'roq olyadi. Qo'ysa-chi, ish tiqilyapti. Bugun vohlik kirib yot, ertaga vohlik ishga ketasan. Ada, haftada bir kun o'zim uchun ham yashay, bunaqada qachon dam olaman? Keyingi yakshanba. O'rtoq soat 1da meni uydan olib chiqib ketib, qayoqqa olib kelding? Nega nuqul kechqurun yurasan? Ko'rshapalak bola. Yorug'da, issiqda nima kerak bor? Odam ko'p bo'ladi. O'zi haqiqiy hayot kechqurun boshlandi. O'sha kofini? Nega men Sibirga olib kelding? Ahmoq, hozir bu yoqqa shahar oldi bolalari kelib yig'ilishadi. Million sudan urib tashadi. Biz kofe ichib turamiz. Ha, kofe pontkami? Jigar qilingsan, tursalanchalar. O, brata, keling. Men uzunman, treziyman, ozgina nastroy uchun hujjat qo'ringlar bolalar. Bo'ldi, keldi mana. Yaxshi boladan kirib, kasal bo'lmay. Voy jala. Voy, ishki baba qilib ketdimi? Men yoqtirgan medoyini pishirdingmi, Shabbona? Ha, mana pishirib qo'ydim. Bugun vohlik yebsin, valaka. Majiga. Uni sevgilisi ham lunatik. Ko'rshapalaklar. Labingni botoks qildirdingmi, Shabbona? Qoshlarim rastushovka burunlarimni ham qildirdim. Karochi, senga bort. Men tabiiy qizlar bilan sevishaman. Voy, buni hammasi sizga yoqish uchun-ku. Yoqmadi menga. Damingni ol, yur og'ayni. O'rtoq soat 3 bo'ldi, kech bo'lib ketdi. Uyga boraylik. Shoshmay, eng maza qilgan joyga keldik. Hozir birga kayf qilamiz. Kimlar bilan kayf qilamiz? O'z bilan, yorlar bilan. Alo? Alo, Ishlayapsizlarmi? ha, ishlayapman. Ha, biz dam olyapmiz. Все будет хорошо, я это знаю. O'g'li kelin. Gado amaki, uyimizda pulimiz yo'q, o'sha kompot ichib ola qoling. Bay, bu muzdirgina qaranglar. Ha, xotin qattiqni shuchi pul. Bu gadoyda o'g'irlab qo'ydim, o'zi bilmagan holda. Ahmoq, kelib gadoydan o'g'irlaysanmi? Nima qilay, xumor tutadi, xumor qo'lim qitib turadi. Qaytaraman. Kompot kosasini ham oling. Uka, pul chiqibdi. Telegramdan fayl tashladim. Ochi. Tez ochi. Hozir. Fayl. Katamga hamma pul yechib oldimi? Kim yechib oldi bu yoqqa? Manda. Sen bunaqa o'g'irlik qilmas eding-ku. Shu ba'zida virtual o'g'irlik ham qilib turaman-da. Ha, ustiga ishlayman, o'tiribsiz. Men mana buni qoraman desam, ertalab mikser bilan olib kelgandim. Yo'q, hozir qayerga ketdi ekan? Hozir. Xotin, Shumi? nimaga sanikini olding buni? Xamir qorib, keyin qaytarib bermoqchi edim o'zi. Kalla, tilla qal. Mana ustaka. Qayerda ekan bu? Ey, siz bo'lmasa, menga qarang. Bu uyda o'zining qonun qoidalari bor. Eshikdan kirayotganingizda telefon bilan pulni umuman olib kirmay bu yoqqa tashlab keling tashqari. Telefon ham mumkin emasmi? Ayniqsa telefon.
Charlie yetişim qani. Kelin! Labbi adajon. Charlie yetişimini ko'rmadingizmi? Unga soq qo'yuvdim. Yo'q, ko'rmadim, yo'qotib qo'ydingizmi adajon, tillanmidi? Yo'q, oddiy konserv, temir edi, kelin. Konservamidi. Mana adajon. Oshxonada unutib qoldiribsiz-da. Oshxonaga kirmagandim-ku. Bo'pti, ustiga qara, ishni bitirib kuzatib oling. To'xtang adasi. Mana odamlarning yaxshi xarakterlari bor edi. Uyimizdagi barcha ustalarga oxiri sovg'a berardilar. Shu sovg'ani ustaga bering. Vijdonim rosa qiylandi. Buni zo'r o'ylabsan, malades. O'ziga shoshmang. Yaxshi ishlagansizga sizga sovg'amiz boramiz. Ye, iPhone-mi? Ye, qo'p. Ye, o'zimni telefonimni ertalab yo'qotib qo'yuvdim. Uyga turmidingiz telefonni? Ha, olib keluvdim. Demak, siz qoidani buzibsiz-da.